Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Demak, birinchi savol. Ozoda Nursaidovaning "Ko'k Jiguli" qo'shig'idagi Jigulining rangi qanday edi? A. Мокрый асфальт, B. Tiffany, C. Фиолетовый, D esa ko'k. Ozoda Nursayevadan qo'shig'i dedingiz, a? Tiffany, Jiguli, tif o'chishmayapti-da hozir. Bitta risk qilaman, aka. Taxminim ko'k Jiguli. Ko'k bo'lsa kerak deb o'ylayapman-da. Javobingizni qabul qildik. To'g'ri javob. Keyingi savolimiz sizga juda ham tanish. Endi qishloqni bolasi bu savol javobini bilmasa, ayya bo'ladi. Savolni eshiting. Qo'ylarni haydaganda nima deb haydaladi? A. Pishtey, B. Ix, C. Ch, D. Kiz kiz kiz. Ha, jo'ramdan telefon qilib yordam so'rasam bo'ladimi? Bo'ladi. Alo, Zohid jo'ra. Shuni uydagilar jo'g'itda, dadam bilan ayam o'tirishga ketuvdi, shunga mollar suvarib berasanmi? Men ham boshqa joy dedim-da. Xo'p, xo'p, rahmat jo'ra yordaming uchun. Rahmat aka. Zaldan yordam olib ko'rasizmi? Yo'q, zaldagilar yordam kerak emas. Bular qachon borib mol so'ra? Unda ko'ra qishlata jo'ram yordam berdi, bo'ldi. To'ppa to'g'ri. Savol shundan iboratki, o'tda yonmas, suvda cho'kmas. Bu nima? A. Yo'q, variant aytishingiz umuman shart emas. Bu Honor X9D haqida gapiryapsiz. Bu borki har qanday sinovga bardoshli. Tepadan tushib ketami, boshidan tushib ketami, yomg'ir javami, loyga tushib ketami, tuproq qolib ketami, hamma narsaga chidamli. Eng asosiysi 2-3 kunga zaryadi bemalol yetadi. Mana shuni mana ustidan suv quyasizmi yo suvga tushib ketami, hech bala qilmaydi bu. Hamma narsaga bardosh. Tushundingizmi? Javobim shu. Qoyil, to'g'ri tanlov, qoyil. Hal qiluvchi savol. Tarix fani nimani o'rgatadi? A. Ingliz tili, B. Geografiya, C. Hech narsani o'rgatmaydi, D. Barcha javoblar to'g'ri. Hozir dadamga bitta telefon qilay bo'ladimi? Ha, mayli, qilavering. Alo. Alo, dada. Ha, nima deysan? Qarang, men bitta ko'rsatuvga keldim, savol javobini bilaman, lekin hali millioner bo'lganim birinchi siz eshiting deyapman-da. Bilsang nimaga telefon qilyapsan, kasofat? Kel tez-tez ish qilaylik, ish jayrab yotibdi mayda. Marhamat, javob bering. Siz menga javob bering. Hozir bormasam menga dadam terib pishirib oladi hozir.